Sizlar bilan men Felix. Bugungi videoda penalti challenge bo'ladi. Bu videoda 4 kishi odam qatnashadi. Shu 4 kishi odam bo'lib biz penaltilar seriyasi qilamiz. Birinchi Hikmatullo tepadi. Hikmatullo, qani, boshla. Mana bu Hikmatullo tayyor, endi ворота ga qaratamiz. Tep. Va gol urdi Hikmatullo. Gol bo'ldi. Hikmatullo golini urdi. Qani, gol urdi endi. Endi Asrorbek tepadi. Ana endi bu bola tepadi, qani gol. Mana bu Asrorbek, endi Muhidinga qaratamiz. To'xta, bizga tepmasin. Tep. Gol! Va Muhidindan seyf, vamos! 18 ta seyf qilgan Muhiddin, men esa 20 ta. Birinchi Muhiddin tepadi, hozir tep debsam tepasan, to'xta, men kamerani bu yoqqa olib kelib olaman. To'xta, перчатка ni Asrorbekka ber. Hozir Asrorbek перчатка ni oladi, keyin men tepishni boshlaymiz. Bu yerda Muhiddin tepadi. Men hozir metga kelaman. Va kiyib ol tezroq. Bu yerda перчатка lar turibdi. Qani, Muhiddin, boshla desam boshlaysan. Bu yerda Muhiddin, hozir kamerani yaqinlashtiramiz. Bu yerda Asrorbek. Boshla. Va gol olmadi Muhiddin, endi Hikmatullo tepadi. Qani, boshla. Baymoq siyla. Baymoq Muhiddin. Baymoq siyla. Ana endi Hikmatullo. Bolalar, agar meni kanalimni ko'proq ko'rsalaring, yaqinda katta futbol bo'ladi. O'sha futbolni videoga olaman va YouTube'ga chiqaraman. Ana hozir to'xta mashina. Mana hozir Hikmatullo tepadi. Bu yerdan Asrorbekka ko'rsatamiz. Boshla. O, Asrorbek! Seyf! Seyf! Oltita seyfi. Endi bular ikkalasi domdomziki o'yinini o'ynaydi. Bu boshladilaring, qani? Qani domdomziki. Dozik. Dozik. Va Muhiddin yutdi, Hikmatullo esa ikkalasi tepishadi. Muhiddin esa yutib turib turadi. Boylar, endi ikkalasi o'ynaydi. Birinchi Asrorbek tepadi. Mana to'pni ol tezroq. Oltin kalishi bilan. Oltin kalishi bor Asrorbekda. Mana boshla desam boshlaysan. Boshlama hali. Men mana boshla. Gol! Va Asrorbek gol urdi. Sigma, Sigma. Bizni challenge'imizga yana bitta bola qo'shildi mana. Hikmatullo tepyapti, agar gol ura olmasa yutqizadi va jo'ppaga turishi aniq va endi Asrorbekka qaratamiz va boshla. Gol! Hikmatullo! Vamos! Vamos Hikmatullo, Sigma. Hay, dom ziki. Bir halol. Ikki xol, uch halol. Bir halol. Hikmatullo yutqizdi. Hikmatullo yutqizdi. Endi ikkita finallar. Mana bitta go'galashdi, endi ikkinchisi. Hikmat 1-1, 2 1. 2-1, 2 2. 2-2. 3 1. Hikmatullo yutdi va ikkita final. Mana ikkita finalchilar. Hozir bular penalti tepishadi. Mana Hikmatullo, boshla desam boshlaysan, to'xta. Qani, boshla. Vop! Gol! Hikmatullo. Puskas. Muhiddin tepa. Endi Muhiddin tepadi, boshla desam boshlaysan. Muhiddin gol ura olmasa agar Hikmat jo'ppaga Asrorbek turadi. Muhiddin ikkinchi o'rin, Hikmatullo finallar. Tep. Yo'q va Hikmatullo g'olib bo'ldi. Uuu! Endi ishiramiz Asrorbek devorga. Anna, ignaga o'xshadi. Hikmatullo. Dingala gudun, dingala gudun. Bo'ldi, sekin yaxshi bo'ladi. Mana men ham bitta fint. Endi ikkinchi qismini oling. Ko'rmadilaringda fintimni.